Samarqandlik ishbilarmon doira vakillari Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus tumanini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga hissa qo'shishmoqda. Korxonalar ochilib, yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Ijtimoiy infratuzilma obyektlari barpo etilmoqda. 2022-2024-yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasi doirasida 898,5 milliard so'mlik loyihalar ishlab chiqildi. 2022-2023-yillarda samarqandlik tadbirkorlar tomonidan umumiy qiymati 368 milliard so'mlik 27 ta loyiha amalga oshirilib, 3000 ga yaqin yangi ish o'rni yaratilishi mo'ljallanmoqda. Prezidentimizin kararı boyunca mine Samarqand viloyatining adamları kelip bizlerge bir öz hesabından usuzatlar meşit qurup berip, bazar qurup berip, sonday qamqorçuluk körsetip atır. Bizler juda quvançlımız. Köp köp rahmet aytamız. Ekinciden bizlerin yatımızda su meselesi, yol meseleleri kıyınçılık edi. Hazır kaysı köşege barsanız, hemmesi asfalt. Kaç yerge barsanız, hiçbir ömürde bolmağan zatlardan hemmesi bolup atır. Prezidentimizge köp köp rahmetler aytamız. Juda quvançlımız. Nukus tumanida amalga oshirilayotgan yirik loyihalardan biri bu qiymati 52 milliard so'mlik Oqmang'ich savdo majmuasidir. Uning ochilishi munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi va Samarqand viloyati keng jamoatchilik vakillari ishtirokida tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbirlar, bu bo'layotgan ishlar avvalambor hurmatli prezidentimiz tomonidan amalga oshirilgan islohotlarning Nukus tumanidagi bir debochasi deb o'ylayman. Qolaversa, butun Qoraqalpog'iston Respublikasining shimoliy tumanlariga barcha viloyatlar biriktirilgan, bu davlatimiz rahbarining Qoraqalpog'istonga bo'lgan tashrifi davomida berilgan edi topshiriq. Shu topshiriqlar asosida mana aynan Nukus tumanida bir baxti bor deb aytalsak bo'ladi. Bu degani shu yerga qilinadigan shu yo'llar, shu maktab binolarimiz, APJ'ning binolari, mahalla fuqarolarining binolari, ayniqsa eng qadamni quvontiradigani ichki yo'llarimizning o'zgarish bo'lganligi, ayniqsa sentrda bo'lgan asfishini trotuar deymiz, uning oldida turgan bozorimiz, aynan shu samarqandliklar qilayotgan ishlarning bir yana bir namunasi. Albatta, bugun hamma narsa davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytadigan bo'lsak, inson uchun, insonning qadri qimmati uchun degan ezgu g'oya ostida bo'lyapti. Mana shu bugun Nukus tumaniga ko'plab ijtimoiy obyektlar, ishlab chiqarish obyektlari qurilib, foydalanishga topshirilayotganligi ham, men o'ylayman, bularning hammasi inson va inson manfaati uchun qilinayotgan siyosatning yaqqol namunasi desam, ayni haqiqatni aytgan bo'laman. Bizning kameralarimiz bu tasvirlarni shu yilning fevral oyida suratga olgan. Ularda Oqmang'i dehqon va kiyim-kechak bozori qanday ko'rinishda bo'lganligini ko'rish mumkin. Sotuvchilar uchun ham, xaridorlar uchun ham hech qanday sharoit mavjud emas edi. U haftasiga 2 martagina ishlagan. Aholi bo'lsa, aynan shu kunlarni kutishga majbur bo'lishgan. Boshqalar esa yo'lda 1 soat vaqt sarflab Nukus shahriga borishgan. Bugungi kunda bo'lsa, u barcha sharoitlarga ega yangi savdo majmuasiga aylandi. 512 ta savdo rastalari va 115 ta do'konlar qurildi. Loyiha tashabbuskorlari bu yerda ikkinchi Urgut jahon bozorini yaratishga harakat qilishdi. Eng muhimi, u har kuni ishlaydi. Yarim qilib beradi. Hozir. Maylan qancha? Qancha deymiz? Mana 2 ming beraman. Hozir chulagan bir, do'qachaga. Bozorimiz juda suluv bo'lib atibdi. Har tomonlama qulayliklarga ega bo'lib atibdi. Hamda qalamizga chiroy qo'shib atibdi. Majmuada umumiy maydoni qariyb 4000 kvadrat metrga ega bo'lgan ikkita savdo ayvoni qad rostladi. Nukus tumani iqtisodiyotiga ko'maklashish maqsadida kompaniyamiz negizida Investitoray Qoraqalpoq mas'uliyat cheklangan jamiyati tashkil qilib, mana shu yerdan ro'yxatdan o'tkazdik. Mana shu jamiyat asosida 115 ta savdo do'koni, 512 ta savdo rastasini o'z ichiga olgan 2700 kvadrat metr usti yopiq savdo ayvoni, 1180 kvadrat metr rastasiz usti yopiq ayvon, omborxona, umumiy ovqatlanish shoxobchasi, maish xizmat shoxobchalaridan iborat barcha shart-sharoitlarni o'z ichiga olgan zamonaviy Oqmang'ich savdo majmuasini qurib, bugun foydalanishga topshirdik.
Biz mana shu majmuada yangi majmuada har kuni bozor bo'lishini maqsad qilib urgutlik tadbirkorlarni bu yerga jalb qilib urgut bozori tashkil qilindi. Bugungi kunda urgutlik tadbirkorlar bilan Nukus tumani tadbirkorlari savdo yo'nalishida hamkorligini boshlab yuborishgan. Oziq-ovqat va zaruriy buyumlar, kiyim-kechak, sanoat tovarlari, hunarmandchilik, zargarlik buyumlari, shuningdek turli xizmatlar ko'rsatish uchun 115 ta savdo do'koni qurildi. Majmuaning barpo etilishi natijasida bu yerda mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Jang'a bozorimiz shuda chiroyli bo'lib ochilgan sabab bizlar hozir kiyatrimiz, kiyatirib bir boshqa bir ulkan shaharga kirib qolgandek bo'ldik o'zim. Sonda sezinib kiyatrimiz quvonchli turdi. Avval shang edi, oyoqlarimiz ulay bo'latgun edi. Yo'llarda yura olmaydigan edik. Шаңқытып кететін еді аяқтарымыз ұлай менен шаңқытып баратын еді. Қазір мінекей біздер Самарқандтан көріп, өз көзімізбен көріп, районымызда оны сатылып отырғанда қуаныштымыз. Самарқандтан нан пісірген адамдарға да рахмет, әкелген адамдарға да рахмет. Базарымыз сондай бір жақсы болып, гүлденіп, мінекей бұрынғы базардан көп өзгеріс болды. Мінекей жақсы жақсы мұраттар салынып отырды. Базарымыз жақсы болып тазаланып қалды. Мына неме басшыларға рахмет, сонша қызметтеріне. Сондай қандай шариаттар жалғыз жаратып қалды. Қайсы мақсұлдат сатсаңсың, орын тайында неге? Соған. Бағанадан бері тыңлап отырпаң, халық хамбес айтып отыр, қандай мақарат қалып таза деп. Шаңның астында тұрып отыра берген екенбіз деп та. Алдыңғы Сауда орынларынан қазіргі сауда орынларым жүдә жақсы. Бұрын ашық хауада, су, жауын шашымда, қарларда қалып бұндай сауда істеуіміз қиын еді. Қазіргі уақытта жаппық базарда сауда істеп атырмыз. Бұндай шарайлар жаратып берген президентімізге рахмет. Алдын хаптасыға екі мәрте болса, қазіргі күнде базар болып, ол біздер үшін да, қаридарлар үшін да жақсы имкониятлар. Majmuada mehnat qilayotgan tadbirkor va sotuvchilar uchun 90 o'rinli Urgut hostel mehmonxonasi barpo etildi. Uni qurishda 12,5 milliard so'm mablag' sarflandi. Nukus rayoni bundan 50 yil burun tashkil topgan bo'lsa, so'nggi 5-6 yilning ichida rayonda o'zgarishlar burun bo'lmagan darajada bo'lib o'tdi. Sotsiallik obyektlar maktablar, maktabga dengi mekemeler, bular juda yaxshi rivojlanib ketdi. Rayon aravon yo'llar, yaqinning o'zinda, menaki rayonning orayinda dem oluv bog'i, Aqmangit dem oluv bog'i o'rnatilib atirdi. Yeshteri xiyoboni ishga tushdi. Odamlarning irchi nashibasi bo'lgan bazar qurilishi, bazar kompleksi, meşet kuru jüde müşkül edi. Bir neşe yıllar doğumunda kurulmagan meşet, bir neşe yıllar doğumunda kurulmagan mınaki savda kompleksi kısa vaxtlardın içinde gene emelge açtı. Shu kuni Set Nukus tekstil masalati cheklangan jamiyatning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Trikotaj fabrikasi Samarqanddagi Samarqand Yevrasiya tekstil korxonasi tomonidan ishga tushirilib, Nukus tumanida auksion savdolarida bo'sh turgan bino sotib olindi va korxona rekonstruksiya qilindi. Loyiha qiymati 26,5 milliard so'mni tashkil etadi. Bugungi kunga kelib, korxonamizda 100ga yaqin ishchilar ishlashyapti va turli xildagi tekstil mahsulotlari, ya'ni uy uchun tekstil, kiyim-kechaklar, ayollar uchun, erkaklar uchun va bolalar uchun kiyim-kechaklar ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Kelajakda yangi ishchi joylarini yaratib, ishlab chiqarish hajmlarini kengaytirib, 300 gacha ishchi o'rinlar yaratishga bel bog'ladik. Bu yerda ishga kirishdan avval 10 nafar nukuslik ishchi Samarqand shahrida ishlab chiqarish va texnologik o'quv kurslarida malaka oshirishdi. Bugun esa 100 dan ortiq tikuvchi ayollar mehnat qilishmoqda. Алдым өзім үйімде көрпе-көрпешелер заказ алып тігетін едім. Үйімізге жақын жерде өздерін осы фабрика ашылды. Өте қуаншылымыз. Бізде көрпе, көпшік, наушка, майлық сүлгілерді тігіп атырмыз. Бұл жерде көплеген аял қызлар бұрын үйінде жұмыссыз отырған, бәріне өзлерінің жұмысларын тауып, бәрі қуаншылы өзлерінің жұмыс тауғанына.
Mazkur korxonada ayni paytda 34-dagi mahsulotlar tayyorlanib, boyiga 500 million so'mdan ortiq mahsulot ishlab chiqarilmoqda. Korxona rahbarining so'zlariga ko'ra, mahsulotlarning asosiy qismi bu MDH davlatlari va Yevropaga eksport qilinadi. Мы видим те результаты, которые были заложены 2-3 года тому назад нашим президентом Шавкатом Романовичем, который сказал, что Каракалпаке надо помочь. И сейчас эта помощь реализуется в жизни. То есть о чем это говорит? Что Самаркандская область приехала в Нукусский район и оказывает свою не только финансовую помощь, но и моральную помощь. Обратите внимание, какое было построено цех производства по пошиву текстильной продукции. И это большая помощь в плане того, что, во-первых, занятость населения со стороны жителей Нукусского района, во-вторых, это дополнительные доходы для населения, ну и в-третьем, это развитие большого региона Нукусского района, который находится рядом непосредственно с городом Нукусом. Bugungi kunda tumanda Oqmang'it Kamalak Invest yangi tikuvchilik korxonasida ham ishlab chiqarish jarayonlari yo'lga qo'yilib, qariyb 15.5 milliard so'mlik 100 ta yangi ish o'rni yaratildi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki, Nukus tumanida tashkil etilgan korxonalar mazkur hududda ro'yxatga olinib, barcha soliq va boshqa majburiy to'lovlar tuman banklariga to'lab borilayotgani, provardida esa tuman iqtisodiyotini yuksaltirishga ijobiy ta'sir ko'rsatishi quvonarli holdir. Nukus tumanida boshqa loyihalarni amalga oshirish ishlari davom etmoqda.